Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Astagfirullah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir. Boshqa oyatda astagfirullah qul hal yastavillazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun deb marhamat qiladi. Ayting, bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'lurmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarida man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din deganlar. Muttafaqun alayh. Alloh subhanahu va taolo qaysi bir bandaga yaxshilikni iroda qilgan bo'lsa, u kishini dinda faqih qilib qo'yadi. Ya'ni dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Inna fadlal alimi alal abidi ka fadlil qamari laylatil badr ala sayril kawakib." Olimni, obidni oldidagi fazilati xuddi Badr kechasidagi to'lin oyning boshqa yulduzlar oldidagi fazli kabidir dedilar. Innal ulamaa waraqatul anbiya. Ulamolar anbiyolarning vorislari. Albatta ular birodarlar. Payg'ambarimiz aytganlar, dinar va dirhamni meros qilib qoldirmaganlar. Ular ilmni qoldirganlar. Kim mana shu ilmga ega bo'lgan bo'lsa, katta narsaga ega bo'ldi. Ha birodarlar, mana shu shariatimizda ilmni va olimlarni qadri mana shunday baland. Olimlar anbiyolarning vorislari. Alloh yaxshi ko'rgan, tanlab olgan bandalari. Shariatimiz ulamolarni hurmatini joyiga qo'yishga buyuradi. Dinimiz ulamolarimizni hurmatini joyiga qo'yishga buyuradi. Bu zimmamizdagi vojib amal. Ammo biz hozirgi kunda ilm ahllarimizga mana shunday muomalada bo'lyapmizmi? Ularni qadrlayapmizmi? Men sizlarga bugun hozirgi kunda odamlar orasida yoyilib qolgan bir illat haqida gapirmoqchiman. Ulamolarni masxaralash, ularga ta'na malomat toshlarini otish, ularni kufrda ayblash, haqorat qilish, ilmini masxara qilish, ilmini haqorat qilish kabi ishlar. Yoshligimizda ko'rib qolardik. Mahallada qorakalar o'tib qolsa, yosh katta oqsoqollar, imomlar, domlalar, ularni ro'parasidan yurib kelayotgan odam kim bilishdan qat'iy nazar yo'lda bir chekkasiga o'tardida qo'l qovushtirib salom berib turardi. Domla o'tib ketganidan keyin yo'lni davom ettirardi. Hatto oldidan o'tib ketishni ham o'zlariga ep ko'rishmas edi o'sha davrdagi odamlar. Vaholanki u davrlarda birodarlar sovet tuzumi edi, dinga kengchilik yo'q, diniy ta'lim olish juda ham qiyin. Odamlarni shar'iy ilmlardan uzoq bo'lib ketgan davri. Deyarli hamma namoz o'qimaydi. Ichkilik hamma do'konda bor. Har tarafdan mana shu kommunistik tuzum ateizmga chaqirib, dindorlarni masxaralab, ulamolarning hurmatini yerga urishlikka doim bir kuch berib turadi. Ammo shunday bo'lsa ham biz yurtimiz odamlari ilm ahllarini hurmatini joyiga qo'yishar edi. Chunki birodarlar, dindorlarni, ilm ahllarini masxara qilish bizga tashqaridan kelgan narsa. Kommunistlar olib kelgan ideologiya edi. Ilmlilarning hurmatini pastga urish bizning mentalitetimizga, bizning o'zligimizga yot narsa edi. Bu tashqaridan kelgan narsa edi. E'tibor beringlar shunga. Ammo hozirda bizga ta'sir qiladigan narsa shuki, mustaqil bo'ldik, alhamdulillah. Dinimizni erkin o'rganishga hamma imkoniyatimiz paydo bo'ldi. Albatta bu Allohning marhamati. Har tarafda masjidlarda azon aytiladi. Odamlar 5 vaqt namozda jamoatda qoyim turishibdi. Domlalar tinimsiz va'z nasihat bilan mashg'ul. Diniy kitoblarning tilimizga tarjimalari juda ham ko'p. Eshitaman desang, o'rganaman desang, turli mavzular yetarli. Sovet davridagi odamlarimiz islomiy ilmlardan uzoq bo'lsa ham ilm ahllarining hurmatini joyiga qo'yishgan edi. Endi bizning davrimizga kelib ana shu hurmat yana chandon ko'payish kerak. Chunki biz avvalgilar bilmagan diniy bilimlarni o'qidik, ilm ahllarining qadrini ulardan ko'ra ko'proq o'qidik, eshitdik, bildik. Lekin ba'zida buni ayni teskarisini ko'rib turibmiz, xususan yoshlar orasida.
yosh kattalarimiz ilmli odamni yomonlama, yomon bo'ladi degan oddiy so'zi bilan bu narsadan o'zini ehtiyot qiladi. Otalardan eshitganda ular. Eskilar bolalariga bir og'iz so'z bilan yomon bo'ladi degan farzandlar so'zini olgan. U bechora otalarimiz unaqa ilmi bo'lmagan, hujjat dalil keltirgani ilmi yo'q, ammo bir og'iz shu so'zi bilan yomon bo'ladi degan gap bilan ko'p yomonliklar oldini olishgan. Avvallari shunday edi, birodarlar. Hozir aytib o'tganimdek, xususan yoshlar orasida ilm ahllariga behurmatlik ko'payib ketdi. Yana bu yoshlar o'zlarini ilm o'rganayotganlar deb bilishadi. Ana shu tarbiyalari ularni ahli ilmlarga jur'at qilishga olib boryapti. Bir qarasang, ibodatdan ham, ilmdan ham uzoq yurgan yoshlar bor. Ko'chadagi yoshlarga qarasang, ular ilm ahllariga nisbatan bunaqa odobsizlikni qilishmaydi. Bular ishi bilan, tijorati bilan, boshqa narsalar bilan ovora. Ammo domlalarni ko'rganda o'zini tuzatib oladi. Bir chetga o'tib turadi, gapirmay turadi. Xullas, odobni ko'rsatishga harakat qiladi. Lekin domlalarga behurmatlik qilmaydi. Buni o'zingizlar ham bilasizlar. Ayrim yoshlar, hammasi emas albatta, olgan qo'sh tirnoq ichidagi ta'lim natijasida ilm ahllarini pisand qilmay qo'yganini ko'ryapmiz. Ko'cha-ko'yda ro'parasidan u yoqtirmaydigan domla kelib qolsa, iloji boricha uni yomon ko'rayotganini bildirgisi kelib turadi. Salom berish yo'lda tursin bu domlaga. Domla salom bersa aliga olmaydi. Bunga men shaxsan o'zim bir necha marta guvoh bo'lganman. Men o'zim salom bersam aliga olmasdan teskari qarab ketgan shunday bir yigitlar. Bir imom do'stim aytib bergan edi. Umraga borgan. Makkada otelda liftga kirdim deydi. Kirsam, liftda 3 ta bola turibdi. Men assalomu alaykum deb kirdim. Uchalasi ham 3 tarafga qarab o'girilishib oldi deydi. Aliga olishmadi. Makkada, umrada taniyman deydi bu birodarim. Ular ham meni tanishadi. Juma ma'ruzalarga kelib turishadi masjidimizga. Orqamda namoz o'qishar edi. Bir vaqtlar shu domlarning orqasida namoz o'qib yaxshi ko'rishardi shu domlarni. Ammo keyin olgan ta'limi ularni mana shu domlaga salomiga alik olmaydigan qilardi. Salom berish sunnat akalar. Alik olish vojibmi? 4 ta 5 ta odam zo'rg'a so'radigan liftda salomda eshitmay qolishi mumkinmi? Ha, endi yaxshi yomon qilib qo'yamiz endi. Ehtimol uchalasi ham kar bo'lsa kerak-da. Nima sababdan bular mana shunday yomon holatga kelib qolishdi? O'zlari tanib turgan imom odam salom bersa, alik olishmaydi. Ularga buni kim o'rgatyapti? Maqsad nima? Men o'zim o'ylanib yurar edim. Avvalgi odamlarda diniy bilimi ko'p bo'lmasa ham ilm ahllarini hurmat qilishar edi. Ammo hozirgi yoshlar ayrimlari kitob o'qib, dars eshitib turib, nimaga ilm ahllariga bunaqa beadob bo'ladi? Bu masala meni o'ylantirar edi. Bu haqida o'zimga yarasha fikr mulohazalarim ham bor. Yaqinda qo'limga bir ma'lumot kelib qoldi. Uni ko'rib, ana shu ayrim savollarimga javob topgan bo'ldim. Shuni sizlarga o'qib bermoqchiman. Shoyat mana shu beadablikni o'ziga hunar qilib olgan va shu qilayotgan ishini to'g'ri deb bilib yurgan ukalarimiz bu narsani eshitib o'zini tuzatib olishsa. Qilayotgan bu beadabligini oqibati nima ekanligini bilmaganligi uchun shunday qilishayotgan bo'lsa kerak. Shoyat mana shu ma'lumot ularning tuzalishiga sabab bo'lsa. Birodarlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Rufi'a an ummati thalath." Meni ummatimdan 3 ta gunoh ko'tarilgan, ya'ni 3 ta gunoh yozilmaydi. Al-xato va nisyan va mustakruhu alayh. Xato an qilgan gunoh, bilmasdan qilgan gunoh yozilmaydi. Ikkinchisi esdan chiqarib qilib qo'ygan gunoh yozilmaydi. Uchinchisi majbur bo'lib qilingan gunoh yozilmaydi. Agar shu kungacha ilm ahllarini yomon ko'rish, ularni g'iybat qilish, hurmatini to'kishlik qanchalar katta gunoh ekanligini bilmay yurishgan bo'lsa bu ukalar, bilib olishsin. Bizning yurtimiz, birodarlar, ummati islomiyaga zabardast ulamolarni yetkazib bergan yurt. Imom Buxoriy, Termiziy, Imom Saraxsin, Burxoniddin Marg'iloniy, ana shu yurt ulamolarining fatvolari shu ukalarimizga ham qadr bo'lsa kerak deb o'ylayman. Zero 1000 yildan ko'proq davrdan beri ana shu ulamolarning ilmi bilan yashab kelyapmiz, undan foydalanib kelyapmiz. Agar o'sha mutaqaddim olimlarimizning ilmiga ham tan bermaydigan bo'lsak, bilmadim bizda qanaqa ilm bor ekan. Ulamolarni hurmat qilish dinning shiori ekanligi doimiy suratda ta'kidlab kelingan. Yer yuzidagi hamma musulmonlar ilm ahllarini hurmat qilishlik dinning shiori ekanligiga ittifoq qilishgan. Ularga hurmatsizlik ko'rsatganlarga
ayovsiz ta'zirlar berilgan, qarshi fatvolar chiqarib turilgan. Ana shunday tarixiy fatvolardan biri Samarqandda O'zbekiston madaniyati tarixi muzeyining tarixiy hujjatlar fondida saqlanib keladi. Yurtimizdagi ulamolar tomonidan taxminan milodiy 1795-yillarda chiqarilgan va ustida ulamolarni tahqirlashning kufr ekani va haqorat qilganga ta'zir berish lozim bo'lishi to'g'risidagi fatvo rivoyati deb qo'yilgan fatvo. Mana o'qib beraman. Fatvoning mazmuni quyidagicha: 1795-yilda chiqarilgan fatvo. Allohning oliy zikrini muborak tutgan holda boshlayman. Islom imomlarining, Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin, quyidagi masala bo'yicha gaplari nima? Ulamo va ahli ilmlarni xorlash, ularning hurmatini yengil sanash shariatga ko'ra kufr bo'ladimi yoki yo'qmi? Masalan, Zayd ahli ilmlar jumlasidan sanalgan falonchi oxundga ta'zir berish lozim bo'ladigan qabih so'zlar bilan dashnom bersa va haqorat qilgan bo'lsa, masalan og'zingga deb so'ksa va oxundning yoqasidan tutib urib so'ksa, xor qilsa, shu sabab bilan mazkur Zayd kofir bo'ladimi? Uning xotini unga bir taloqi boyin o'laroq harom bo'ladimi? Shariatda shundaymi yoki yo'qmi? Unga tavba va istig'for aytish va nikohini hamda iymonini yangilab olish lozim bo'ladimi yoki yo'qmi? Agar u tavbadan va istig'for aytishdan hamda iymonini yangilashdan bosh tortadigan bo'lsa, ta'zirga mustahiq bo'ladimi? Shar'i sharifning hokimlari unga urish, hibs qilish, qatl etish kabi jazolarni berishlari joiz bo'ladimi yoki yo'qmi? Agar mazkur oxund iltimos, shikoyat qilsa, mazkur Zaydni juda alamli ta'zir berib qo'yishlari shar'i sharifning hokimlariga lozim bo'ladimi? Ta'zirning eng ko'pi 39 darra bo'ladimi? Shu sababli hokimlarga Allohning ulug' ajrlari bo'ladimi yoki yo'qmi? Shariatda shundaymi yoki yo'qmi? Bayon qilib bersangizlar, savob olasizlar. Fatvo beruvchilar tomonidan bo'ladi deb javob berilgan. Bo'ladi. Uning sababi fiqhiy manbalardan olingan quyidagi iqtiboslardan ma'lum. Mana endi mana shu berilgan fatvo bo'ladi degan fatvoni manbalar, fiqhiy manbalar, qaysi kitoblardan bu fatvolar olingan? Birinchisi, Hidoyatul Muftin kitobidan. Unda aytilgan, kimki ilmni va ulamolarni xor qilsa, kofir bo'ladi. U ixtiyor qilingan fatvodir. Hidoyatul Muftin. Ikkinchisi, kimki olimni haqorat qilsa, xotini unga harom bo'ladi. Muxtorul Fatovo va Xo'jandlik kitobidan. Uchinchisi, demak unga tavba va istig'for lozim bo'ladi, nikohni va iymonni yangilash kerak bo'ladi. Xuniya kitobidan. To'rtinchisi, agar xotindan biri murtad bo'lsa, oralariga ajralish tushgan bo'ladi. Zohir rivoyatda shunday deyilgan. Hazinotur rivoyat. Beshinchisi, ajnosda kelganki, kimki olimni haqorat qilsa, unga xotini harom bo'ladi. Imom Zufar rahimahulloh va Imom Abu Yusuf rahimahullohning har xil fiqhiy qarashlar to'g'risidagi asarida kimki olimga past nazar bilan va haqorat ko'zi bilan qarasa, kofir bo'ladi va xotini boyin taloq bo'ladi deyilgan. Muxtorul Fatovo, Jamiul Muzmarat kitobidan. Oltinchisi, kimki Qur'onni yoki shariatni yoki ilmni yoki ulamoning hurmatini yengil sanasa, kofir bo'ladi. Jamiul Fatovodan. Yettinchisi, ilmning va ilm ahlining hurmati shariatning buyrug'idir. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kimki olimni ikrom qilsa, meni ikrom qilgan bo'ladi. Kimki meni ikrom qilsa, dar haqiqat Alloh taoloni ikrom qilgan bo'ladi degan gaplari bor. Tuhfadan bu. 8-si, fatvo to'plamlarida kelganki, boy kishi o'zining hashamati va shuhrati sababli faqih bir olimning oldiga o'tsa, joiz bo'ladimi deb Faxrul Islomdan so'rashganida, u zot yo'q, bo'lmaydi deb javob berganlar. Chunki bunda olimning hurmatini yengil sanash bor, uning hukmi esa yuqorida o'tdi.
Buxoro ulamolaridan so'rashgan ekan. Bir boy odam majlisga kelib, olimdan yuqoriga o'tib o'tiribdi. Holbuki o'sha olim unga namoz, ro'za, zakot, haj, hayz va nifos kabi masalalarni o'rgatib yurardi. Unga hech narsa bo'lmaydimi? Boyga hech narsa bo'lmaydimi? Buxoro ulamolari bu savolga javob berib aytdilar. Imom Azam Abu Hanifa rahimahulloh buning holati 4 xil bo'ladi deganlar. Hurmatini yengil sanab o'tgan bo'ladi, yoki adovat sababidan, yoki xorlash maqsadida, yoki mazax qilib o'tgan bo'ladi. Shulardan avvalgi 3tasida kofir bo'ladi va xotini taloq bo'ladi. Oxirgisida esa unga ta'zir beriladi va uning odobsizligi elga oshkor qilinadi. Bizning zamonimizda fatvo Buxoro ulamolarining gapiga berilishlik kerak. Majmuatul Fatawa. 9-si. Kimki biror olimga yoki faqihga zohir bir sababsiz dushmanlik qilsa, uning kofir bo'lib qolishining xavfi bor. Hazinat ar-Rivoyat kitobidan. Mazkur tarixiy fatvoga o'z davrida 4 nafar olim muhr bosgan. Hujjatning haqiqiyligini tasdiqlaydi bu muhrlar. Ular kimlar? Muhammad Aziz ibn Xudoydod 1792-milodiy yil. Qozi Qurbon Badal ibn Qozi Ulkan 1793-milodiy yil. Mirxo'ja ibn Shoh Shamsiddin Gasht Qozi Romitan 1795-milodiy yil. Mir Abdurrahmon Muftiy ibn Mir Abdurrasul. Mana o'qidik. Ulamolarning fatvosi shu ekan. Ilm ahllarini behurmat qilish, ularni ta'na malomat qilish, besabab yomon ko'rishlik kofir bo'lishligiga, xotini taloq bo'lishligiga olib boradi deyilyapti. Yuqoridagi tarixiy fatvo olimlarni, ulamolarni, qorilarni, ahli ilmlarni, imom domlalarni hurmat qilish vojib ekanini hamda ularni hurmatini joyiga qo'yish lozimligini ko'rsatib turibdi. Bu zotlarni hurmatsiz qilishning oqibati esa iymonsizlik ekan, xotini taloq bo'lish ekan. Bu tarixiy fatvo o'zini musulmon deb bilgan har bitta odamni ogoh qilib turishligi kerak. Birodarlar, mo'min musulmon kishi bir amalni tark qilsa kofir bo'lmaydi. Lekin hurmatini tark qilsa kofir bo'ladi. Masalan, bir odam aroq ichadi, u faqat qattiq gunohkor, kofir emas. Ammo nimasi harom deb turib aroqni hurmatini tark qilsa, bepisandlik qilsa kofir bo'ladi. Buni unutmaslik kerak. Mana birodarlar, eshitdik. 200 yil avval yashab o'tgan olimlarimizning fatvolari. Xulosa qilish o'zingizdan. Sizga ilm ahllarini yomon ko'rish, ularni g'iybat qilish, ularga behurmatlik ko'rsatish, ularni pisand qilmaslik nimalar olib kelishini eshitib qo'ydingiz. Bizdan yetkazib qo'yish bu omonat. Xulosa sizdan.